31. Uyni ham yutqazdingiz, boyvachcha. Xo'sh, uyni qachon bo'shatib berasan endi? Bir haftacha sabr qilib turing. Oilamga borib tushuntirishim kerak. Uy topib oilamni ko'chirishim kerak. Sanga 3 kun muhlat. 3 kunning ichida uyni bo'shatib berasan. Hozir bolalar san bilan birga boradi-da, xotiningni bu yoqqa olib keladi. Xotining 3 kun bizani mehmonimiz bo'ladi. Axir xotinimni qimorga tikmadim-ku. Xotining bizada garov sifatida turadi. San xavotir olma, xotiningga hech kim tegmaydi. Biza shahvatimizni qondirmoqchi bo'lsak, buncha pulimiz bilan biza eng zo'r modellar bilan ham yota olamiz. Uy nomimizga o'tgandan keyin xotiningni qaytarib olib ketasan. Uyga vaqtida bizga o'tkazib bermaydigan bo'lsang, xotiningni maydalab, organlarini sotib bo'lsa ham biz o'zimiznikini chiqazib olamiz. Tushunarli bo'ldimi? Olib chiqib tasha. Nomusinglar bormi o'zi? Axir erkaksizlar-ku. Qimorbozda iymon bo'lmaydi-yu, nomus nima qiladi? San ham iymoningni sotib shu eshikdan bu yoqqa kirdingmi? Bu yoqni qonun qoidalari boshqacha. Tushundingmi? Sir bu yerdan. Bo'ldi. Qalay bo'ldi? Bitirdingmi ishlarni? Ha. Bir balo odamlarni topib kelasan deysan, bir lanch latta odamlarni. Nimasi yomon? 100 mingdan ortiq pul ko'tarding-ku. Qimorni zavqini his qilmayapman man, tushunyapsanmi? Bir hayajoni yetmayapti qimor. Yutqizib yutqizib deb turgan paytingda dirs etib yutib ketadigan joyi bor-u. Ana o'sha kayf kerak menga. Pul qiziq emas. Bir munosib raqib yo'qmi? Yo'qmi shunaqasidan? Topsangchi. Menga qara. Umrida qimorda yutqizmagan bitta doda bor ekan. Lekin hozir o'ynamayotgan ekan. O'ynamasa o'ynatamiz. San nima qilib yuribsan? San o'sha dodani top. Topaman.